Xo'y, barchangizga rangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorogimiz Buxoro avtomobil bozoridan Damas va Labo'ning narxi bilan avtokuniga yakshanba kun sanasi esa 7 yanvar 2023 yil. Bizning musofir yurtdan yurib kelayotgan akavkalarimiz oltin boshlar zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zi aylanib qolamiz. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Tashkent Motors kompaniyasidan hozir kecha kunimizda keltirayotgan texnikalarni, mikroavtobuslarni ko'rsatib o'tamiz. Taklif beramiz, xo'p, bav mikroavtobuslarimiz, Jack M3larimiz, Jack M4larimiz, xohlagan turdagi mikroavtobuslarimizni bemalol Tashkent Motors kompaniyasi yetkazib beradi. Agar xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqinglar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli chegirma bonuslari bor. Bek Buxoro kanali sizlarga tavsiya qiladi. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa xo'p, 7 yanvar 2024 yil. Birinchi avtomashina mana shu Damas 2 avtomashinasi egalaridan. Diskka o'ziniki, balon o'ziniki. Yumshoq qo'yilgan balon o'ziniki diskkaga. Shumka bo'lmagan, eshiklar uchnoy mana, obshvat bo'lmagan, chuqur kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan. 95 ming yurgan, patologlar, stoykalar hammasi obshvat bo'lgan. Tanirovka tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. Metan gazi bor. Xo'p, mana. Mana shu Damas. Mana. Kraska qana buni aka? Kraska toza, yili 2000. Yomon. Aka, yili 2018mi? 18 yurgan 95 ming pulni nech pulda yopsiz? 7 ming kam bu. Bera keling, telefon nomeringizni ayting. Yili nechi dingiz? 18 yili. Mana bu yerda 99 dik. 663. 11 19. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, kodi 99 kodlik. Xo'y, mana sizlarga Damazdan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan oq rangdagi Damas 2. 13 diskaga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan, shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan. Yurgan yo'li 81 ming km. Patologlari obshvat bo'lgan. Metan gazi bor. Mana. Xo'p. Assalomu alaykum. Zapaska yangi ekan mana. Xo'p, aka, yili 2000. 18 yurgani. Yurgan 81 ta. 81 mingta kraskasi? Polnorodnoy. Polnorodnoy. Puli nech pulda yopsizlar? 7000. Aytilishi 7000. Kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 505. 505. 99-93. 99-93. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Labo'dan ko'rsatamiz. Diskka o'ziniki, balonlar o'ziniki, yangi. Shumka bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chuqur kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan. 225 km ekan. 25 km bor yo'g'i. Mana. Yangi Labo. Xo'p. To'g'ri ishma ish qilinmagan, ha? 8.5 ming. Ishma ish qilinmagan. Nomer olingan? 25 km nomer olgan emas. Ha, olib berasiz. 8.5 berasiz. Telefon nomeringizni ayting, xayr. 98. 774. 21. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga pachka ko'k rangdagi Damasdan ko'rsatamiz. Sizni uzatib borasizlar. Gap yo'q. Diskka o'ziniki, balonlar o'ziniki, yangi pachka Damascha. Eshiklari uchnoy, chuqur kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan. 46 km yurgan. Yoqilg'i benzin, yangi pachka Damas Osmon Suit. Mana. Kalpaklar, damkrat, balon kluchi, nomer, servisni knijka, hammasi joy-joyiga. Kraskas qanday buni aka? Kraska radno, yili 2023. Xo'p, puli nech pulda yopsiz? 9000 kamaytirib beriladi, ha? Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer. 91lik. 419 45 54. 419 45 54. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz.
Xo'p, aziz o'g'onlar, mana sizlarga damazadan davom etamiz ko'rsatishga. 12 diskaga balonlar o'ziniki. Shunga bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chuqur kigizilmagan, ninolim tashalmagan. 109 000 patologlab shu vaqt bo'lgan. Metan gazimiz bor. Mana metan gazimiz bor. Bu yoq tomondan ko'rinishlari. Ninolim tashalgan. Aka yili necha buni? 15 yurgani? Yurgani 107000 ta deganda. Kraskasi chi aka? Polradmi? Pulini necha bilan topsiz? Zangam olmagan biz. Aha, pulini? Pulini 6600 beramiz. Ha, bo'ladigan ha? Telefon nomeringiz ayting. 99lik 505 99 93. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, avtomashina ideal holatda. Xo'p, mana sizlarga qaymoq suvdagi Damas 2 dan ko'rsatamiz. 13 diskka yumshoq balonlar qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz uchnoy, eshiklar suvat bo'lgan. Chuqur kigizilgan, ninolim tashalgan. 136000 yurgan, patologlar ham suvat bo'lgan. Yoqilg'i benzin yo propanmi? Propan. Propanda. Mana. Propan gazda ekan. Mana. Xo'p. Kraskasi qani aka? Shopirda orqa kirinoda kraskasi bor. Yili 2000. 12 yurgan nechta edi? 136000. 136000. Pulichi? 5.5 millionmiz kelishar. Aytilishi 5.5 kamaytirib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 827. 827. 2522. 2522. 91 kodlik. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Damaslar qatoridan. Diska, saka diska, balonlar yangi, shumka bo'lgan, eshiklar uchnoy apshivat bo'lgan, chuqur kigizilgan, ninolim tashalgan. 133 000 yurgan, patologlar apshivat barla qo'yilgan, kolonkalar qo'yilgan, tonirovka tortilgan. Metan gaz balon. Xo'p. Mana. Xo'p, aka yil nechchi buni? 20. 20. 20 yurgan eshitdi. Bir kurgan. Kraskasichi. Polradmi? Polradmi, ha? Pulini nechchi bildiyapsizlar buni? 7200. 7200 aytilishi. Ha. Kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomer. 95lik. 906. 906. 92 99. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, sizlar oqrangdagi Damazdan ko'rsatamiz. 12 diskka o'zining radnoy balonlarida shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chuqur kigizilmagan, ninolim tashalmagan. 186000 yurgan. Metani bor. Mana. Metan gazi bor. Mana. Aka yili 2000. 18 yurgani 186000 ekan. Pulini nechta bildiyapsizlar? Aytilish 7000 kamaytirib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 310 3201. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, Damas 2 yangi pachka aka. Diskka o'ziniki, balonlar o'ziniki. Shumka bo'lmagan, eshiklar uchnoy mana. Xo'p. 1122 km yurgan. Yoqilg'i benzin. Yangi Damas avtomashinamiz. Oq rangdagi. Mana. Aka 1000 ta yurdimi? Nomer olingan. Nomer olingan. Xo'p, 24mi? 23mi? 23 dekabr. Nechi pul bu aka? 9.5. Aytilish 9 kamaytirib beriladi. 50 yili. 23. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 99lik 167 62 03. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Damazdan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Damazlar qatoridan. Diskka yevro balonlar yumshoq. Shumka bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chuqur kigizilgan, ninolim tashalgan. 47000 yurgan. Tonirovka tortilgan. Metan gazi bor. Xo'p. Mana
Hamma ish qilib qo'yilgan ekan aka. Hamma ish qilingan. Mana. Kraska toza yili 2000. 22 yurgani 47000 puli nech pul deyapsiz? 7800. 7800 aytilishi. Kamaytirib beramiz ha. Telefon nomeringizni ayting. 99 134 37 43 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz.